payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi xotin qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlari va mahalla profilaktika inspektori hamkorligida o'tkazilayotgan profilaktika tadbirlarida ham jamiyatda xavfsizlik va jamoat tartibini saqlash fuqarolar hushyorligi va ogohligini oshirish tinchlik osoyishtalik va barqarorlikni ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda o'rganishlar davomida aniqlangan oilalarning muammolari joyida hal etilmoqda ayniqsa xotin qizlar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish ijtimoiy muammoli va ajralish yoqasiga kelib qolgan oilalarni yarashtirish borasida olib borilayotgan profilaktik ishlar natijasida ko'plab oilalarning yarashishi ta'minlanmoqda tadbir davomida fuqarolarga o'g'irlik firibgarlik kiber jinoyatchilik hamda oilaviy nizolar natijasida kelib chiqadigan jinoyatlarni oldini olish ushbu jinoyatlarning qurboniga aylanib qolmaslik choralari belgilangan maxsus buklet tarqatildi savdo do'konlari va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari egalari bilan o'tkazilgan targ'ibot tushuntirish ishlari davomida xavfsizlik qoidalariga amal qilish turli ko'ngilsiz hodisalar va mulkka tajovuzning oldini olish maqsadida kuzatuv kameralari o'rnatish yuzasidan tavsiyalar berilmoqda